Akalar bizga faqat shu bolgarkada shlifovka qilingan skalar kelar ekanda. Shu o'tgan safargi videodagidek buni ham shu 2-3 marta shlifovka qilsa chiqardi, lekin hozir bolgarkada shlifovka qilinganligi uchun 10 marta chaqiramiz, 10 martada chiqyapti. Mana farqini ko'ringlar akalar. Mana bolgarkada shlifovka qilib tashalgan. Bir xil joyi past, bir xil joyi baland. Mana shlifovka. Farqini ko'ryapsizlarmi akalar? Keyin o'tgan safar videoda bitta narsani aytib o'tmagan ekanman. Shlifovka bilan akalar ish bitmaydi. Mana bunaqa joylariga hech qanaqa lak to'g'rilab bermaydi bu narsani. Shlifovka ham ichlarini to'g'rilab bermaydi. Bu faqat kraska sepsakgina yo'qoladi mana shu narsalar yoki chaqa-chuqa joylari. Kraska sepishimiz 300 ming so'm, lak sep berishimiz 300 ming so'm, shlifovkasi 200 ming so'm. Obshi 800 ming so'm. Shinamontaj balansirovkalari mashina o'zi bilan keladigan bo'lsangiz, balonni ham bo'ladi, o'shalarni ajratib, biz remont qilib berganimizdan keyin taqib berishlarimiz 150 ming so'm. Obshi 950 ming so'mga aylanadi. Menimcha 4 ta diskaga yomon narx aytmayapmiz, eldan chiqmagan narxlarni aytyapmiz. Xudo xolasa, yana tepasida gaplashaveramiz, kelishtirib qo'yaveramiz. Ko'ryapsizlarmi farqini? Farqi katta bo'lsa bitta like bosib qo'yish odam ko'tarilmasin. Keyin yana bitta narsani aytib o'tdik-da, lichkada ham, direktda ham, kommentariyada ham ko'pchilik joyimizni lokatsiyasini so'rabdi. Shunda profilga kirasizlar. Aktualnida shunda manzil degan joyi bor. O'sha manzilga shunday kirsanglar, silka qo'yib qo'yamiz. Shu silkaga shunday bossanglar, Telegramda lokatsiyasiga o'chasizlar. Shu joyga kelaverasizlar inshaalloh. Shu joyda bo'lamiz. Xizmatinglarni xudo xolasa sifatli darajada qilib beramiz. Charchamanglar akalar, omon bo'linglar.